ربي الخير علينا إن نحن غرسنا بيدينا من مال المولى أعطينا. Bismillahirrohmanirrohim. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga salovat va salomlar bo'lsin. Payg'ambarimiz shunday marhamat qilganlar: insonlarning eng yaxshisi odamlarga foydasi tegadiganidir. Yana boshqa bir hadisda marhamat qilganlarki, kimki bir musulmonni dunyo qiyinchiliklaridan birini yengillatadigan bo'lsa, Alloh ham uni qiyomat kunidagi qiyinchiliklardan birini yengillatadi. 2 yildan beri davom etayotgan urush, qirg'in, vayrongarchiliklar va bombardimonlar natijasida sionist kuchlari ataylab elektr tarmoqlari va energiya manbalarini yo'q qildi. Natijada G'azo tuni bilan zulmatda qoldi. Shu og'ir kunlarda ham bu muborak loyiha amalga oshirilmoqda. Bugun 2025-yil 26-oktyabr, haftaning yakshanba kuni. Biz quyosh energiyasida ishlaydigan chiroqlarni chodirlarda yashayotgan, ko'chirilgan va musibatga uchragan ahlimizga tarqatmoqdamiz. Shuningdek, bu chiroqlarni masjidlarga ham yetkazib berdik. Odamlar shom, xufton va bomdod namozlarini yorug' holda o'qishlari uchun sharoit yaratmoqdamiz. Allohning izni ila. Alloh taolo O'rta Osiyo musulmonlaridan rozi bo'lsin. Ularga baraka bersin. Kelinglar biz bilan birga bo'linglar. Dardli qalblarga oz bo'lsa-da quvonch olib kiraylik. Ularning g'amini yengillataylik. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. فتقبل يا رب وزدنا في شهر الإحسان عنا قد جدت لنا الخير فجدنا أوردنا باب الريان أوردنا باب الريان رب الخير علينا نحن غرسنا بيدينا من مال المولى أعطينا.